İctimoiy tarmoqlar orqali o'zining axloqsizligini keng jamoatchilikka ko'z-ko'z qilgan mana bu kimsa bugun qilmishlaridan pushaymon. Taxoy Rusumbi avtomashina haydovchisi joriy yilning 11-avgust kuni Shahrisabz shahar markaziy ko'chalaridan biri hisoblangan Ipak yo'li ko'chasi chorrahasida turli xavfli manevrlar bilan avtomashinalar harakatlanishiga xalaqit berib, o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ygan kimsaning qilmishlari keng jamoatchilik e'tiroziga sabab bo'ldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va Shahrisabz shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida avtomashina egasi topilib, transport vositasi jarima maydonchasiga joylashtirildi. 01 va 007 SA davr raqam belgili avtomashina haydovchisi chorrahada avtomashinani manuel holatda harakatlantirib, ommani va o'zini hayotini xavf ostiga qo'yib harakatlangani uchun ertasi kuni ushbu avtomashinani harakatlangan holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Shahrisabz shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, ushbu avtomashinani zudlik bilan topilib, holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinani vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. Ushbu holat yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Shahrisabz shahar sudi tomonidan ko'rib chiqilib, jarima hamda uzil-kesil 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 2-chi qismi, 135-moddasining 2-chi qismi hamda 183-moddalardan nazarda tutilgan huquq buzarliklarini sodir qilgan deb topilsin. Isamov Abdulla Fayzulla o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 2-chi qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorida 3.300.000 so'm jarima solinsin. 135-moddasining 2-chi qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorida 1.650.000 so'm jarima solinsin. 183-moddasi bilan 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasi tartibida uzil-kesil 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Shu asnoda bir savol tug'iladi. Olib borilayotgan profilaktik tadbirlarga qaramay, o'zining axloqsizligini ommaga namoyon qilayotgan mana bu kabi kishilarga dars bo'lmadimi? Bir lahzalik o'yin qaroqligi evaziga biror bir kimning shirin jonini qurbon qilish mumkinligini o'ylab ko'rish zarur. Men 2023-yil 11-chisok kuni Toshkentdan Shahrisabz keldim. Shahrisabz deyman. Og'aylarim bilan birga kechki payt sayr qilib aylandik bu mashina bilan. Qarindoshim mashinasini olib, o'sha Arabon chorrahasida borib, o'sha bir qiziqish bo'lib, o'sha chorrahada aylandik mashina bilan, o'sha atrofdagi odamlarni alaqa qilib, o'sha narsalarni bilaman hammasini. Afsusdaman. Qilgan ishimni shu boshqalarga, o'sha mashinasiga yoki besh xotinni degan odamlarga o'sha zarar yetishini bilib shu narsani shunaqa bo'lib harakat qilib qo'ydim. Bu narsadan hammadan uzr so'rayman. Boshqa qaytarilmaydi. Qilingan birgina xato evaziga yosh umrining kushandasiga aylanib qolishi mumkin albatta.